Savol: haqiqiy Xudo bormi? Javob: birinchi nuqta: ha, bor. Va Xudo haqiqiydir. 1 Yuhanna 5:20. Biz bilamizki, Xudoning ogli kelgan va bizga haqiqatni tushunish uchun aql bergan. Biz haqiqat ichidamiz, ya'ni uning ogli Iso Masihdadir. U haqiqiy Xudo va abadiy hayotdir. Rimliklarga 3:4. Aslo unday emas. Aksincha, Xudo haqiqatdir, har bir inson esa yolg'onchidir. Yozilgandek, sen so'zlaringda odil bo'lishing uchun va hukm qilganingda g'olib bo'lishing uchun. Ikkinchi nuqta: Xudoning mohiyati va haqiqiy shakli bor. Ibroniylarga 1:3. U Xudoning shon-shuhratining porlashi va uning mohiyatining aniq ifodasidir. U hamma narsani o'zining qudratli kalomi bilan ushlab turadi. Gunohlarimizni poklagandan so'ng, u yuksaklikdagi buyuk zotning o'ng tomoniga o'tirdi. 1 Yuhanna 3:2. Aziz birodarlar, hozir biz Xudoning bolalarimiz, lekin kelajakda qanday bo'lishimiz hali oshkor qilinmagan. Ammo biz bilamizki, u paydo bo'lganda, biz unga o'xshash bo'lamiz, chunki biz uni uning asl shaklida ko'ramiz. Uchinchi nuqta: Xudoning o'z surati bor. Ibtido 1:27. Xudo insonni o'z suratida yaratdi, Xudo suratida uni yaratdi, erkak va ayol qilib yaratdi. To'rtinchi nuqta: Xudo mavjuddir, u tirik va haqiqiy Xudodir. Yeremiya 10:10. Lekin egamiz haqiqiy Xudo, u tirik Xudo va abadiy shohdir. U g'azablanganda yer larzaga keladi, uning g'azabini esa hech bir xalq ko'tara olmaydi. 1 Salonikaliklarga 1:9. Chunki ular o'zlari biz haqimizda gapirib, qanday qilib biz sizning oldingizga kelganimizni va siz butlardan yuz o'girib, tirik va haqiqiy Xudoga xizmat qilish uchun unga qaytganingizni aytmoqdalar.